assalomu alaykum hurmatli aziz onlayn kuzatuvchilarimiz mana ismim ibrohimjon ismoilov typescript darslarimiz davom etadi inshaalloh bugun sizlar bilan typescriptda assignment hamda chaining operatorlari bilan tanishib chiqamiz ya'ni o'zbekcha qilib aytganimizda ikkita so'roq va bitta so'rovni farqini ko'rib chiqamiz tushunarli keling uning uchun bitta oddiygina variable e'lon qilaylik let misol uchun a e degan buni tipi number bo'lsin yoki now bo'lsin yoki undefined bo'lsin tushunarli endi yana bitta variable e'lon qilaman let misol uchun b buni tipi number. ahamiyat bering men a variable'imga misol uchun null qiymat beraman ya'ni bu uchala tipni o'zlashtirgani uchun uchovdan bitta intasiga qiymat berishi mumkin mos keladigan b'imga men qiymat o'zlashtiryapman a variable'ini. Tushunali? endi ko'radigan bo'lsak bizda xatolik yuzaga keladi biz null ni number ga biriktira olmaymiz ada nol bir bo'lishidan qat'iy nazar uni hozirgi qiymati nolga teng tushunarli a azar, Çunalli, e? endi bizda shunaqangi holat yuzaga keladi assignment dan foydalanishimiz kerak bo'ladi ho'p buni vazifasi nima mə bu nima qilib beradi deydigan bo'lsak buni vazifasi bizaga nal hamda undefined qiymatlarini tekshirib beradi agar kelayotgan natija nolga yoki andefaindga teng bo'ladigan bo'lsa o'zidan keyingi natijani ol deydi tushunarli misol uchun nolga yoki andefandga teng bo'ladigan bo'lsa misol uchun mana bu aimiz nolg yoki andefanga teng bo'lsa nolni o'zlashtir deb qo'yishim mumkin tushunarli misol uchun b qiymatimga mana shu kelayotgan veribl mobodo nol yoki underfand qiymati bo'lishi mumkin shu ikkalovdan tashi bo'lsa mana bu nol nol deb qo'yshim mumkin keling tekshirib ko'ramiz konsolni ishga tushiraman man bni konsolga chiqaramiz ko'radigan bo'lsak mana bizaga nol qiymat qaytmoqda tushunarli o'zi amizda nol qiymat bor lekin biz unga agarda bu nolga yoki andfanga teng bo'lsa nolni o'zlashtirib ol degan qiymatni berdik de shuni hisobiga biimiz o'ziga nolni olyaptida nolni qaytarib bermoqda yoki bo'lmasa biz a ga yuqorida andefin berib qo'yishimiz mumkin endi a ni ko'radigan bo'lsak ahamiyat bering andefanega teng qaytadan ishga tushirib ko'ramiz ko'radigan bo'lsak baribir nolga teng tushunarli a ya'ni nol yoki undefined bo'lsa bu o'zidan keyingi qiymatni oladi yoki bo'lmasam bironta bir raqam bo'ladigan bo'lsa ahamiyat bering o'sha raqamni o'zini o'zlashtirib olmoqda tushunarli bu narsa bizga juda yam ko'p kerak bo'ladi misol uchun apilar bilan ishlayotganingizda bekenda qanaqadir ma'lumotlar kelayotsa sizda ko'pincha fildlar bo'sh bo'ladi bo'sh filtlar misol uchun pp mana bunaqa bo'ladigan bo'lsa konstanta qandaydir data bo'ladigan bo'lsa bu datani ichida sizda qanaqadir filt bor user degan shu user mobodo yo'q bo'ladigan bo'lsa nal bo'lib qoladi shu uzer yo'q yu bo'lib qolsa nal bo'lib qoladi shularni oldini olish uchun nalni o'zini qandaydir arifmetik amallar bilan nimadadir ishlatib yubormasligimiz kerak shuning uchun biz yoki sifatida ya'ni mana shu qiymat bo'lmaydigan bo'lsa nolga yoki andefanga teng bo'lsa mana shu qiymatni keyingi qiymatni o'zlashtir deb qo'yishimiz mumkin tushunarli endi sizda shu yerda savol tug'ilishi kerak ya'ni javascriptda mantiqiy operatorlar bilan yaxshi ishlagan bo'lsangiz bizda yoki operatori mavjud edi tushunarli bu operator nima qilardi agar shart birinchi shart yolg'on bo'ladigan bo'lsa u keyingisiga qarab o'tib ketaveradi tushunarli misol uchun ikkita variable bor true bor yoki false bor agarda birinchisi true bo'lib qoladigan bo'lsa shu yerda o'zi to'xtaydi agarda birinchisi yolg'on bo'lsa keyingisiga o'tib ketadi ya'ni bu ham yan yolg'on bo'lsa yana keyingisi o'tib ketadi xuddi shunaqangi siz mana bu yerda misol uchun man nimaga buni foydalanishim kerak avvaldan bizda yoki qiymat bor ediyu deb tekshirib ko'rishingiz mumkin misol uchun man mana bularni izohga olaman bini qiymatini qaytadan tekshirib ko'ramiz ahamiyat bering mana o'sha nol qiymatni olib olyapti yoki bo'lmasam biz unga undefined qiymat berishimiz mumkin bu yana o'ziga o'sha nol qiymatni olib olyapti yoki bo'lmasam yigirma qiymatni berishimiz mumkin mana o'ziga yana o'sha yigirma qiymatni olib olyapti ya'ni xuddi mana shu assignment bilan bir xil ishlayapti hop so, yoki bilan buni orasida nima farq bor deydigan bo'lsak assignment faqatgina nol yoki undfind qiymatni tekshiradi mana bu mantiqiy yoki operatori esa bizga har qanday false qiymat qaytaradigan qiymatlarni tekshiradi misol uchun u qanaqangi fols qiymat qaytarishidan qat'iy nazar keyingisi o'tib ketadi misol uchun bu false bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam nol bo'lishi mumkin nam bir tipida bo'sh strim bo'lishi mumkin yoki ya bo'lmasam yana nima tiplarimiz bor edi undefined bo'lishi mumkin yoki nal bo'lishi mumkin tushunarlia mana shulardan birontasi kelib qoladigan bo'lsa birinchi qiymatda ya'ni ani o'rnida u keyingisiga o'tib ketadi misol uchun folse bo'lsa ham keyingisiga o'tib ketadi nol kelsa ham keyingisiga o'tib ketadi bo'sh string bo'lsa ham keyingisiga o'tib ketadi a assignment esa keyingisiga o'tmaydi misol uchun bizada b tipimizni tipini avvaldan aytmaymizda buni o'chiraman a o'rniga qandaydir string qo'yaman ahamiyat bering qaytadan tekshirib ko'radigan bo'lsak mana bizaga bo'sh stringimizni chiqarib bermoqda tushunarli endi misol uchun agarda biz nullish noleemas yokidan foydalansak nima bo'ladi bosh stringni qo'yib turib nolga tekshiradigan bo'lsak bizaga nolni olib ketmoqda tushunarli ya'ni mana bu yerda bironta bir fals qiymat qaytaradigan qiymat kelib qolsa shart operatorda solishtirishimizda u keyingisiga o'tib ketib qoladi shuning uchun biz nullish nle foydalanishimiz kerak tushunarli farqi ya'ni faqatgina nal hamda undefined qiymat kelib qoladigan bo'lsa keyingi amalni bajar deb qo'yishimiz mumkin buni o'chiraman let b number misol uchun a va misol uchun nol deb qo'yishimiz mumkin tushunarli hozir bu dars de, davomida yana misollar ko'ramiz inshaalloh mustahkamlanib ketadi ho'p bu assignment edi keling chaining operator bilan tanishamiz misol uchun men avval ajratib qo'yaman hop chaining operator nima qiladi Chaining operator qisqacha qilib aytadigan bo'lsak bizada qandaydir misol uchun obyektimiz bor obyektimiz ichida uh, qandaydir ma'lumot bo'lishi mumkin user bo'lishi mumkin misol mana konstanta data misol uchun obig deymanda uni ichida misol uchun user bor bu userni misol uchun count misol uchun name bor qandaydir stringda va misol uchun country bor va buni misol uchun regioni bor qandaydir tushunarli endi bizda yana xuddi shunaqa obyekt bor yana bitta user bor obyekt masalan buni counteri yo'q tushunarli misol biz qandaydir holatlarda da ishlatyapmiz dastur davomida ishlatyapmiz e, mana bu obyektimizdan foydalanyapmiz obyekt nuqta deymizda de, user bor Userning ichida nuqta turib country bor countryni ichida regioni bor bemalol kirib ishlatishimiz mumkin tushunarli bizada endi xuddi shu funksiyamizda ya'ni qandaydir bir vazifani amalga oshirayotgan bo'lsak unda mana bunaqangi obyekt kelib qoladigan bo'lsa countr keyin u yog'iga o't olmay qoladi ya'ni countryni ichida bu region degan yani filt yo'q bularni oldini olish maqsadida biz mana bu yerda chaining operatordan foydalanishimiz kerak tushunarli mabodo mana shu filtdan keyin mana bu property mavjud bo'lmaydigan bo'lsa dastur mana shu yergacha yetib keladida bu yerda bizga undefined qiymatni qaytarib beradi shu yerda o'zida de undefined degan yani qiymat bilan to'xtaydi tushunarli chaining operatori nima uchun kerak ya'ni obyektlarimiz ichia biz ichma ich içi kirib ketayotganimizda mobodo buni userimiz ichida countery bo'lmaydigan bo'lsa mana bu yerda o'zida undefind to'xtaydi agarda country degan fil bo'lmaydigan bo'lsa biz uni ichiga baribir country deb kirib ketib qoladigan bo'lsak unda dasturimizda xatolik yuzaga keladi va dasturimiz shu yerda buziladi uni oldini olish maqsadida biz chaining operatoridan foydalanadigan bo'lsak bu har holda bizga undefined qiymat qaytarib beradi shu yerda to'xtaydi biz ichkariga kirib keta olmaymiz tushunarli keling bu to'g'risida yana bitta misol ko'ramiz uni izohga olaman bitta oddiygina funksiya e'lon qilishimiz mumkin summani hisoblaydigan funksiya bo'lsin misol uchun bu summani hisoblaydigan funksiyamiz o'ziga Hmm, x parametr qabul qilsin number yoki bo'lmasam ikkita sonni yig'indisi bo'la qolsin add degan x parametr bo'lsin va y parametri bo'lsin numberda va qandaydir callback bo'lsin ichida va callbackimiz optional holatda bo'lsin tushunarli misol uchun xohlasa foydalansin xohlasa foydalanmasin va bu callbackimiz bizaga funksiya qaytarib bersin qaytarayotgan funksiyamiz void tipida bo'lsin tushunarli bu cobeimizga biz qiymat yuboraylik misol uchun qandaydir qandaydir variable qaytarib olishimiz mumkin misol uchun v degan variable qaytarib olishimiz mumkin number bir tipida tushunarli endi bu umumiy funksiyamiz add degan funksiyamiz nima qaytaradi number bir qaytarsin tushunarli keling bitta qandaydir natija degan konstanta yoki bo'lmasam variable e'lon qilamiz natija bo'lsin bu number tipida bo'lsin va boshlang'ich qiymati nol bo'lsin tushunarlia yoki bo'lmasam mana shu natijani o'ziga to'g'ridan to'g'ri doğru, x ga y ni yig'indisini qaytarib berishimiz mumkin va return qilib mana bu funksiyamiz vazifasi ya'ni nam birni qaytarishimiz kerak shu natijani tushunarli keling endi shu funksiyamizdan foydalanib ko'ramiz misol uchun bizada qandaydir konstantamiz bor result degan va buni qiymati misol uchun ana o'sha etga biz ikki va uch qiymatlarini berishimiz mumkin tushunarli keling shu rezultni konsolga chiqaramiz log result misol uchun result va bu number qiymat qaytaradi shuning uchun biz resultga tiib berishimiz kerak number deb endi dasturimizni ishga tushirib ko'ramiz ko'radigan bo'lsak bizaga mana result besh qiymat qaytarmoqda yuqoridagi kodimizni ozgina komment qilib qo'yib turaman tushunarli endi biz mana bu callback'imiz optional holatda turibdi biz mana shu callback'dan foydalanmoqchimiz misol uchun callback'ga qandaydir funksiya berib yuboraylik tushunarli misol uchun callback optional bo'lsa undan qanday foydalanar edik Men shart operatori bilan tekshirib olaman agar callback mavjud bo'lsa deyman tushunali? kolbekni ustiga olib keladigan bo'lsak şey, ahamiyat bering u nima deyapti Void tipidagi function yoki undefined deyapti de. tushunarli va bu optional bo'lgani uchun yoki undefined degan qiymat qaytaradi agarda callback undefined bo'lmasa ya'ni mavjud bo'lsa callbackdan foydalan deymanda va unga man qiymat berib yuboraman nima deydigan bo'lsak shu natijani tushunarli endi biz mana shu callbackdan foydalanishimiz mumkin misol uchun callbackimiz qiymat qaytarsin konsolga nimadir chiqarib yuborsin void tipida bo'lgani uchun man konsolga shu yerni o'zida chiqarib yuboraman konsol lok misol uchun qandaydir qiymat chiqarib beradi Bizga misol uchun vida qiymat qaytib kelyapti xohlagan variablimiz bilan o olishimiz mumkin xohlasak i bilan bu yerda ooda Mana o'sha i ni bu yoqqa chiqarib olishimiz ham mumkin tushunali tushunarli biz mana bu v ga nima joylayapmiz mana bu natijani joylab beryapmiz tushunali tushunarli endi qaytadan dasturimni ishga tushirib ko'raman ko'radigan bo'lsak bizga birinchi mana bu collbem ishga tushyapti orqasidan resultimiz ishga tushyapti tushunali tushunarli endi shu yerda mana bunaqangi if operatori bilan oshiqcha kod yozib shart yozib tekshirib o'tirmaylikda to'g'ridan to'g'ri doğru chaining bilan ham amalga oshirishimiz mumkin buni nima qilamiz callback deyman so'roq qo'yaman agar mavjud bo'lsa nuqta qilib turib ana o'sha funksiyaga man natijani berib yuborishim mumkin tushunarli ya'ni colbeckni ichiga man kirib ketyapman yana qaytadan dasturimni ishga tushirib ko'rganbo'lsam mana o'sha natija amalga oshmoqda tushunarli chaining operatori keling endi mana shu chaining hamda nullish assignmentni birgalikda tekshirib ishlatib ko'ramiz uning uchun man dasturimni ajratib qo'yaman va konsolimni o'chirib turaman keling bitta oddiygina tip e'lon qilamiz bu tipimiz misol uchun er bo'lsin va u o'ziga qandaydir tiplardan tashkil topgan erray bo'lsin tushunarli mana shu r tipimizga qiymat berib yuboraman misol uchun u obyekt bo'lishi mumkin yoki nal bo'lishi mumkin yoki undefined bo'lishi mumkin tushunarli endi bu obyektimizda masalan <coughs> priysi bo'lsin <coughs> number tipida <type de. coughs> va qandaydir funksiya e'lon qilaylik misol uchun uh, ko'pgina tovarlarimizni umumiy narxini hisoblab bersin Function va bu funksiyamiz kalkulyatsiya qilib beradi tovarlarimiz narxini Product prices tushunarli va bu funksiyamiz o'ziga array qabul qilsin parametr va buni tipi mana bu array tipda bo'lsin tushunarli va bu funksiyamiz qiymat qaytaradi nima deydigan bo'lsak number qiymat qaytaradi ya'ni barcha prayslarimiz yig'indisini tushunarli endi umumiy barchasini qayergadir yig'ib turishimiz kerak biz misol uchun shu yerga s degan variable e'lon qilamanda number tipida va buni boshlang'ich qiymati nolga teng bo'ladi va qiymat qaytaradi ana o'sha sni tushunarli endi bizada veriabilimiz bor mana bundan tashkil topgan ya'ni arrayimizdan tashkil topgan u obyekt bo'lishi mumkin nol bo'lishi mumkin undefined bo'lishi mumkin biz mana shu array bo'yicha aylanib chiqamiz for each bilan va buni ichida har bitta elementi bo'ladi itemi va shu itemlarni summaga yig'ib boramiz endi ahamiyat bering item deb turib nuqta qo'yadigan bo'lsam ahamiyat bering manda price chiqyapti ya'ni manda mana man bu tip bor to'g'rimi man prayseni tanlaydigan bo'lsam ahamiyat bering o'zi avtomatik manga mana bu cheyningni qo'llab qo'ymoqda sababi nimaga deydigan bo'lsak ves kodim o'zi yozib berdi cheiningni -de. nimaga deydigan bo'lsak bizada de mobodo nal kelib qoladigan bo'lsa nal bu obyekt emas uni ichida price degan properti mavjud emas shuning uchun biz unga kiraolmaymiz shuni oldini olish maqsadida veskodni o'zi cheningni yozib berdi tushunarli endi mana bu yerda nimaga qizil chiqib qoldi deydigan bo'lsak biz nalni yoki bo'lmasam undefinedni mana bu number tipiga qo'sha olmaymiz uning uchun biz shu so, e nol yoki andefind bo'ladigan bo'lsa o'rniga qandaydir boshqa qiymat olib kel deb qo'yishimiz kerak misol uchun nolni tushunarli a mobodo yoki underfined kelib qoladigan bo'lsa buni itemni ichiga pricega kiraolmagani uchun bu yerda undefind bo'lib to'xtaydi andefined bo'ladigan bo'lsa biz bilan o'rniga nolni olib olamiz tushunarlia keling endi mana shu funksiyamizdan foydalanib ko'raylik konstanta e'lon qilaman qandaydir res degan result bo'lsin va buni ham tipi number bo'lsin Result tepada bormidi va bu mana shu funksiyamizni qandaydir array biriktiramiz Tushunali? misol uchun obyekt bo'lsin praysi mavjud bo'lgan bir qiymatga ega undan keyin null qiymati bo'lsin undan keyin yana bitta obyektimiz bo'lsin misol uchun bu bo'lmasin bu besh misol mana bu undefined. va mana bu ham undefined. bu 2, bu 3, bu 4. tushunarli a bizada bitta obyekt kelyapti nam biri bor undan keyin nal kelib qolyapti shuni yonida va yana obyekt kelyapti praysi bor undan keyin andefan kelyapti mana shunaqangi erraylar bo'lib qoladigan bo'lsa endi siz bu api bilan ishlayotganingizda da doim siz xohlagandek natija kelavermaydi shuning uchun har xil qiymatlar kelib qoladigan bo'lsa buni oldini olish kerak mana shunaqangi tiplarni oldindan e'lon qilibolib turib tipga qarab biz ishlashimiz mumkin tushunarli endi mobodo mana bunaqangi xatoliklar keladigan bo'lsa mana shu xatoliklarni oldini mana bu uslubda olib olishimiz mumkin tushunarli endi natijani tekshirib ko'ramiz konsolga qiymat chiqaraman misol uchun result deb turib mana shu rezultni chiqarib beraman tekshirib ko'radigan bo'lsak mana rezult o'n beshga teng bo'lib qolmoqda ya'ni bir ikki uch to'rt beshning yig'indisi o'n beshga teng bizada hech qanday muammo yuzaga kelmadi tushunarli ya'ni bugun nimani ko'rdik knowle hamda chenning operatorini ko'rdik ya'ni ikkita so'roq va bitta so'roqni farqini bitta so'roq nuqta bilan ishlatilinadi ho'p assignment nima qilar ekan bu nal yoki undefined tipiga tekshirar ekan mabodo yo unisi yo bunisi kelib qoladigan bo'lsa o'zidan keyingi qiymatni olib kelar ekan tushunarli mana bu uslubda ya'ni mana bu a yo nal yoki undefined bo'ladigan bo'lsa o'zidan keyingi qiymatni oladi aks holda mana shu ani o'zini qaytarib berib berveradi hop chaining operatori nima qilar ekan chaining operatori obyektni ichi ichma ich kirib ketayotganimizda misol uchun mana bu obyektni ichida mana bu xususiyat bo'lmaydigan bo'lsa endi mana shu yerda o'zida undefined qiymat bilan to'xtaydi tushunarli misol uchun mana hem, bolsik, bu yerda ham colbekni ko'radigan bo'lsak bu yani üçün, optional bo'lgani uchun optionalda misol bu funksiya bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa undefined bo'lishi mumkin biriktirilmasa undefined bo'ladi bizda endi mobodo undefined bo'ladigan bo'lsa mana bu yerda o'zida to'xtaydida natijaga o'tmaydi agarda bu mana shu colbekni o'zi bo'ladigan bo'lsa kolbekka o'sha natijani berib beri tushunarli endi yani buni ikkalasidan birdaniga mana bu uslubda ham foydalanishimiz mumkin ya'ni o'sha itemni priysi mavjudmi deyapmiz misol uchun bu nal bo'ladigan bo'lsa nalni priysi bo'lmaydi shu yerda dastur xatolikka uchramasligi uchun biz mana shu chainingdan foydalanyapmiz endi mana bu assignment esa number tipiga biz nalni ya'ni undefinedni biriktira olmaymiz tushunarli mana bu yerda mobodo bu obyekt bo'lmasa ya'ni ichida price degan qiymati bo'lmasa bu yerda undefined ga aylanadi andefinni biz number ga ge qo'sha olmaganimiz uchun o'rniga 0 ni biriktirib olyapmiz. mana shu uslubda bizaga 15 natijani qaytarib bermoqda bugungi asosiy o'tishimiz kerak bo'lgan mavzu mana shulardan iborat edi e'tiboringiz uchun rahmat sog' bo'ling